Assalomu alaykum, azizlar. Mana bitta katta горный velosiped berdik, 26 xochitoliga. Bu qizaloqqa ham 20lik Godline velosipedimizdan berdik. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'chada joylashgan do'konimiz, 95 091 61 60. Nechi pul bo'ldi jupicha? Jupicha 1 600 000ga berdik og'amga, mana ikkovlar. Ay, yaxshi kunda minsin. Siz aka shu yoqmi? Akam. Ha. Eslasangiz, hali bu paytda ham ketganman, yazamonlik qilib turman. Hay, bo'ldi, bo'ldi. 2 200ga германский Ha, minyapsizmi, yaxshimi? Ammo ketmay turibdi. Buzilmayaptimi? Ya, Necha yil bo'lmadi. bo'ldi? Ha? Necha yil bo'ldi? 19da olib ketgan. 6 yil bo'libdi. Yaxshi yuribdimi? Ha, men turman, men ham minamiz omili. Ha, yo bu 6 yil ichida buzilmagan bo'lsa ham. Umuman buzilgani yo'q. Oldinda haligi свет tushib ketdi, xolos. Olishda zo'rini olsiz, ana shunaqa. Minib yuraverasiz, buzilmaydi, xudo xohlasa. Buzilgani yo'q. Qiz yana kelibsizda mana. Sog' bo'ling. Hop. Omma qiz yaxshimi? Ha, yoqdimi? Ha.